Demek navbat geldi rivoyatdan qo'shiqqa. Qadim o'tgan zamonda uzoq-uzoq tomonda bir qabila bor ekan. Avvaliga gurkirab yashnagan qabila birdan inqirozga yuz tutdi. Chunki ota-onasi bir bo'lishiga qaramasdan qabila ahli orasida ittifoq yo'qolibdi. Nifoqlik kuchlanibdi. Mansab va pul uchun hamma narsani sotadigan bo'libdilar. Hamiyat, odamiylik anqoning urug'iga aylanibdi. Bir-birini qoralash, qo'liga cho'kich olib kavla-kavla avjiga chiqibdi. Sen bizdan emas, ana u bizdan emas, mana bu xoin, ana u josus degan aybnomalarni bir-biriga to'nkash, tuhmat va ig'vo ularning har kunlik iste'moliga aylanibdi. Shu bois boshlari urushdan chiqmabdi. Bosib kelgan dushman eshakda, ular esa otda bo'lsalar ham muzaffarlik ota-bobolardan afsona bo'lib qolibdi. Mag'lubiyat esa haqiqatga aylanibdi ular uchun. Bosib olganlar ularga boshqa-boshqa nom beribdi va ular asl qabilalarning nomini ham o'zlarining kimligini ham unutib, yog'iyning quliga aylanib, dunyoga tariqday sochilib ketdilar. Aytishlaricha bu qabiladan faqat rivoyat qolibdi. Endi navbat yana Hofiz Dadaxon Hasanga. Bosqon bilak turklarimiz, bosqon bilak turklarimiz. Faqat olg'a xalqiga, faqat olg'a xalqiga. Qutlug' tilak turklarimiz, qutlug' tilak turklarimiz. Bu dunyoning barisi bizga kerak turklarimiz. Bu dunyoning barisi o'lim bilan o'ynashga temir yurak turklarimiz, temir yurak. Ölüm bilen oynaşken temir yürek türklerimiz, temir yürek türklerimiz. Yemur yürek, yemur yürek, yemur yürek.
ölüm bilen oynashga, ölüm bilen oynashga. Temir yurak türklerimiz, temir yurak türklerimiz. Ölüm bilen oynashga, ölüm bilen oynashga. Temir yurak türklerimiz, temir yurak türklerimiz.